Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Moskvada yurgan musofir aka uka opa singillarim. Moskva Toshkent avtobusimiz. Bunimiz O'zbekiston nomerida ikkinchi reysimiz. Mana bunimiz birinchi reysimiz. Qozog'buz avtobusimiz birinchi chiqib ketadi. Bu mana bu orqasida turgan uchinchi reysimiz. Aka ukalar. Uchinchi reys, birinchi reys, ikkinchi reys. Kassa nomerlarni ekranga yozib qolamiz, aloqaga chiqaverasizlar aziz aka, uka, opa, singillar. Har qanday aldov yolg'onlarga ishonmaymiz. Kassa nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz. 60 kilo bagaj mumkin. Vokzaldan vokzalgacha Ramboy Sobir Rahimov avtovokzaliga kirib kiradi akalar. Qozoq avtobusimiz ham, O'zbekiston avtobusimiz ham. Kassa nomerlarni ekranga yozamiz. Kassa nomerlarimiz +7 906 710 1001. Aloqaga chiqsalar ham o'zim kutib olaman akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.